Sog'indim shunchaki yuzga urilgan goho issiq, goho sovuq shamol shiddatin. Bu yerda havo ham o'lchab berilgan, his qilaman tabiatning erkin nafasin. Esimda yomg'irdan keyingi tuproq ufurib turgan u muattar ifor. Bu yerda esa na hid bor va na bir yaproq, faqat temir tersak, sovuq va qat'iy. Sog'indim deraza ortida turib qushlarning betartib sayrashlarini yoki soy bo'yida sokin o'tirib suvning toshga urgan shovqinlarini. Eng oddiy narsalar, maysa nafasi, oyog'ing ostida qirsillagan qor. Koinot sukunatning qabr qafasi, sendachi har lahza mingta hayot bor.